Paketlarimizni tayyorlab qo'ydik. Abuzar, ikki do'st gummalari, nomer 1 gummalari ekan. Kimga shunaqa xizmatlardan kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Logotiplarni urib, somsaga, gummaga, KFClarga xudo xohlasa urib beramiz. ولا عمرك لك لك لأنت لا يعني الشمس شرد شرد لأنت لا يعني ولا عمرك. Assalomu alaykum. Aka-uka brenddan xudo xohlasa yangi zakazlarimiz tayyor bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlardan kerak bo'lsa aloqaga chiqsanglar, kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Aka-uka brenddan mana xudo xohlasa Xorazmga logotiplarni urib chiqarib beryapmiz. Somsaga, gummaga, KFClarga xudo xohlasa logotiplarni urib beramiz. Aka-uka brend xizmatda har doimgidek. Mana boy logotiplarni urib beramiz. Tanlasanglar bo'ldi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Xudo xohlasa mana kech bo'lganda klientlar zakaz qilib qolishdi. Vohaga chiqib ketyapti xudo xohlasa. Aka-uka brenddan logotiplarni urib berdi. Kimga shunaqa xizmatlardan kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Katta количествоlarda ham xudo xohlasa urib beraveramiz logotiplarni. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa aka-uka brend xizmatda. Assalomu alaykum. Xudo xohlasa mana kech bo'lganda klientlar zakaz qilib qolishdi. Vohaga chiqib ketyapti xudo xohlasa. Aka-uka brenddan logotiplarni urib berdi. Kimga shunaqa xizmatlardan kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Katta количествоlarda ham xudo xohlasa urib beraveramiz logotiplarni. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa aka-uka brend xizmatda. Xudo xohlasa paketlarimizni tayyorlab qo'ydik. Abuzar, ikki do'st gummalari, nomer 1 gummalari ekan. Kimga shunaqa xizmatlardan kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Logotiplarni urib, somsaga, gummaga, KFClarga xudo xohlasa urib beramiz. ولا عمرك